yaxşısı gül sovğa qılaman. Hama qızlar gülni yaxşı görədi kü. Yana bittən nima sovğa qılsam ekan. Ha, kitab ham sovğa qılaman. Salam şox, salam bolalar. İşonasanmı, uxlab qolibman. Voy, sen ham uxlab qolasanmı? Ha, aytgancha mana bular senga bayraming bilan. Menga? Voy, rahmat. Kitob menda hali bunaqasi yo'q edi. Rahmat. Rostdanmi, senga yoqdimi? Juda yoqdi. Katta rahmat. Yoqqan bo'lsa 8-mart bayrami uchun hamma onajonlar, opa-singillar uchun qo'shiq qo'yib beramiz. Kelishdik. Yoqtirgan gul olib berdim. Keyin nonushta tayyorladim. Sen nonushta tayyorlashni bilasanmi? Bugun bayramku oyimni xursand qilay dedim-da. Qo'yil. Bolalar, sizchi oyjon bo'yjonlaringizga qanday sovg'a berdingiz? Shu marka nima sovg'a kutishlarini bilasanmi? Shokolad? Yo'q. Anu nima edi? Taqinchoqlar solib qo'yadigan yoki sumka? Yo'q. To'rt mi? Yoki uchadigan sharlar? Sharlar yaxshi fikr, lekin to'rt semirtiradi. Unda nima? Masalan, sumka to'qish uchun munchoqlar yoki yangi telefon. Yangi telefon? Oxirgi modelmi? Kel yaxshisi klip ko'ra qolaylik. Hali qancha ko'ylamay, zo'r berib Tushgan sochingizga arzimaydi rost Sizga muhabbatim bayon etish uchun Onajonim gullar ojiz so'zlar esos Orzuyimni qilsam sizga o'xshasam Boshqa mamlakatlarda qanday nishonlanishini bilasanmi? Ancha tayyorlanibsan shekil. Qani o'zing aytchi?
Yaponiyada 8 martta oyjonlar va bubujonlarga sariq rangli gullar berishadi. Qizlarning bayrami esa 3 martta bo'ladi. Bugun shaftoli gullashi va yana qo'g'irchoqlar bayrami ham deyilar ekan. Ajoyib. Italiyada 8 mart kuni ham hamma ishlashar ekan. Shuning uchun ishdan keyin bayram qilishar ekan. Bizda esa 8 mart dam olish kuni. Chunki bizda onajonlar bujonlarga mehr, hurmat, e'tiborga katta ahamiyat beriladi. To'g'ri, bundan ham zo'rlari bor. Ke, oldin bitta klip ko'raylik, keyin qolganlarini aytib beraman. Знакомые строчки, если день прогуляться по парку, собираться мама и дочка. Солнце луч по-весеннему добрый, позабыл он морозы и вьюги. Восхищается в классе девчонки, выйдет с мамой совсем как подруги. Kızalaklar, kızalaklar, onlar mısır kongar.
çeramız. Kim ne ki en balan uçar bu ne keyim belamız. Kim ne ki en balan uçar bu ne keyim belamız. Bahçede 8-chi martga yasagan rangli gullarimni olib qo'yganlar. Men esa o'yin bilan birga tushgan rasmlarimizdan kollaj yasab, kurushkaga rasmimni chiqartirib sovg'a qilganman. Ha, unaqasi menda ham bor, bu jonimga berganman. Men bayramga o'z qo'llarim bilan tort pishirganman. Men bo'lsam, xullas klip ko'ramiz. Давно ли песни ты мне пела, над колыбелью наклонясь, но время птицы пролетело, и в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Минуты сказочные эти навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете мне песня тихая твоя. Самой мне снова детство подари. Сенам, айтганча сенге совғам ёқтыми? Рахмат, шоқ, ёқтым. Уйга бориб албатта оқиб чиқаман. Болалар, сиз ҳам оингиз, буингиз, опа-сингилларингизни байрам билан табриклайн. Совға олилмаган бўлсангиз, хафа бўлманг. Уй ишларга қарашиб хурсан қилсангиз ҳам бўлади. Yoki bir nimalar yasab bering, internetda sovg'a uchun g'oyalar rosa ko'p. Ha, zo'r fikr. Shunaqa, biz esa yana ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr.